Rossiyada yurgan pulni bega ona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Simsiz va simli naushniklar, balki smart soatlar kerak, elektronika, balki mexanika, balki mashinangiz uchun videoregistrator, magnitola, колонка керакдир. Окей, не онлайн қолып кетти-ю. Балки учмоқчидирсиз? Авиакасса, самолётга билетлар бор. Ха, топтим, сизга 1 йил гарантияси билан смартфонлар керак. Унда шошилинг, бизнинг магазин Москва, Санкт-Петербургга жойлашган. Telegram каналимиз Абусахи Рус Play Market App Store'дан Абусахи илосини юклаб олинг. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Militarist agentligi axborotiga ko'ra, 1-oktyabr kuni Rossiya armiyasi 31 oy davom etgan uzoq jangdan so'ng nihoyat Ugledarni to'liq egalladi va hududni Ukraina armiyasidan tozaladi. Militaristga ko'ra, Ugledar Ukraina armiyasini Donetskda qolgan eng so'nggi mudofa qo'rg'oni edi. 1-oktyabr kuni so'nggi mudofa qalasi ham egallandi. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligi hisobotiga tayanib bildirishiga ko'ra esa, Ukraina 1-oktyabr kuni Donetsk frontidan tashqari Kursk frontida ham qaqshatqich zarba qabul qildi. RIA'ga ko'ra, 1-oktyabr kuni Ukraina armiyasi Kursk viloyatini yangi yo'l qishlog'i ostonasida 340 nafar askar yo'qotib chekinishga majbur bo'ldi. Shuningdek, Ukrainaning Lugansk'da harakat qilayotgan armiyasini Lugansk'ni Kremennaya shahriga kelish uchun boshlagan yurishi ular uchun fojiaviy yakun topdi. RIA agentligi axborotiga ko'ra, Kremennaya chegarasida Ukraina qo'shini tuzoqqa tushgan, keyin esa yaradorlarni tashlab qochishga majbur bo'lgan. Yarador va jangda halok bo'lganlar orasida RIA'ga ishonilsa, chet ellik yollangan askarlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Endi Ukraina mudofa vazirligida boshlangan katta tozalash siyosatiga to'xtalamiz. Union agentligini xabar qilishcha, 1-oktyabr kuni Ukraina mudofa vaziri Rustam Umarov o'zini 4 nafar o'rinbosarini ishdan bo'shatdi. Ishdan haydalganlar ro'yxatini Stanislav Geyder, Aleksandr Sergey, Yuri Jigar, Lyudmila Daraganlar tashkil qilib, ular mudofa vazirligida katta miqdorda kamomatda ayblanadi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, yuqorida nomlari qayd qilingan Ukraina mudofa vaziri o'rinbosarlarini hech birini ustidan jinoiy ish ochilgan emas. Demak, ular bilan Umarovni tili bir. Endi Livanni Isroilga 1-oktyabr kungi javobiga yuzlanamiz. Yedio Tahranot agentligini bildirishcha, 1-oktyabr kuni Isroil poytaxti Tel-Avivga Livan tomonidan 20dan ortiq raketa parvozi qayd qilingan, keyinchalik esa mazkur raketalarni Hizbulloh o'ziga tegishli ekanini tan olgan. Hizbullohni ma'lum qilishcha, 1-oktyabr kuni Hizbulloh Isroil poytaxti Tel-Avivdagi Massad shtab-kvartirasini yo'q qilish maqsadida Isroil poytaxtiga 20dan ortiq Fadi 3 raketasini yo'llagan va ushbu raketalardan ayrimlari belgilangan nishonga aniq yetib borgan. Yedio Tahranotni tasdiqlashiga ko'ra, Tel-Avivda Hizbulloh raketalari zarbasi sababli halok bo'lgan va jarohat olganlar bor. Biroq, Sahal matbuot xizmati ularni e'lon qilishni istamayapti. Falastin Al Jazeera agentligiga ko'ra, Isroil armiyasi ayni paytda faqat Livan bilan, to'g'rirog'i Livanga hujum qilish bilan chegaralanib qolayotgani yo'q. Boyisi Sahal 1-oktyabr kuni Falastinni Idna shahrida ham harbiy operatsiya, aniqrog'i qirg'in boshladi. Endi Qo'shma Shtatlardagi ikki yirik vaznga ega demokrat o'rtasida boshlangan shov-shuvli kelishmovchilikka e'tibor qaratamiz. Washington Post agentligini xabar qilishcha, Qo'shma Shtatlar prezidenti Jo Bayden 1-oktyabr kungi o'z bayonotida vitse-prezident Kamala Harrisni Oq uyga yetaklab kelganidan qattiq afsusda ekanini bildirgan. Sababi Baydenga ko'ra, Kamala Harris hali saylov boshlanmasdan oldin Baydenni Qo'shma Shtatlar aholisi oldida qoralashga tushdi. Eshitmaganlar yoki bilmaganlar uchun eslatma, Kamala Harris o'z saylovchilari bilan uchrashuvda bir emas, 3 marta "Men Jo Bayden emasman va men Bayden yo'l qo'ygan xatolarni takrorlamayman" degan. Bu esa Baydenni undan xafa bo'lishi bilan yakun topgan. Endi Rossiyani rasman Amerika Qo'shma Shtatlari bilan uzoq yillik urushga tayyor ekanini e'lon qilganiga oid xabarga to'xtalamiz. Rossiya tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Sergey Ripkovni 1-oktyabr kungi bayonotida bildirishcha, Rossiya nafaqat Ukraina, balki yerni istalgan nuqtasida Qo'shma Shtatlar bilan uzoq yillik harbiy to'qnashuvga tayyor va Rossiya prezidenti Putin bu haqida Oq uyni allaqachon ogohlantirib bo'lgan. Sergey Ripkovga ko'ra, Washington Kiyevni
qurollantirgan holda Rossiyani zaiflashtiraman deb o'ylasa u xato qiladi va bu rejani ish bermasligini Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Yevropa allaqachon guvohi bo'ldi. Shu boisdan Ripkovga ko'ra Oq uy Kiyevga endi qurol berishni to'xtatsa ham bo'ladi. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.